Assalomu alaykum. Kimlardir mana shu kelib yozuv chiqib qolgan bo'lsa, bir mashina qulplanib, knopkalari ishlamay qoladi. Bu detski rejimi shu ballardan bosib olmaslik uchun himoya sifatida ishlatiladi. Agar shuni siz o'chirib qo'ymoqchi bo'lsangiz, kelib chiqqan yozuvni mana shuni qulp rasmi turibdi, shu sensorini 3 sekund bosib turasiz. Mana o'zi yo'qoldi. Demak, ular ishlatib bo'laveradi.